Sen baribir suv ichmaysan. Sen qorning to'q, suvdan to'ygansan sen. To'xta. Mollarga suv berdingmi? Ha dada, sug'ordim hozir. Qani qo'yish sotildi? Ichyapti-ku bu. A dada, hozir tutinim ichgan yo'q edi bu. Ataylab ichyapti bu. Aldaysan-da o'g'lim. Aldaysan. Mani senga 3 soatlik suv. Agar dadam oldida yana suv ichsang, seni shomga chiqaman. Dada, futbolga borsam maylimi jo'ralarim bilan? A siz futbolga boring, jo'ralar bilan yuring. Telefon o'ynang. Molni sug'ardingmi? Ha, sug'ordim dada. A satillar bo'sh-ku. Dada, hozir 3 soatlik qo'yib ketuvdim. Ichgan yo'q edi. Ataylab sut oldingizda ichyapti bu. Dada, A borchi suv olib kichi. Qani qo'yish sotildi? Ha bu ichyapti-ku bu. Dada, men bilmayman dada. Suv qo'yganda ichgan yo'q edi bu. Ataylab ichyapti dada. Baqa.